Matiz MX. 2009, 309 ming yurgan ekan. 2009. Краска sichi aka? 309 ming yurgan ekan. 2009. Qatida bor deyapsiz aka краска si? Aniq bilmagan deyapman. 16 yil bo'lganda bu mashinani chiqqaniga men yo'qligida bor deyapman. И buni nimasi ham yo'q ekan, a? Qo'yilmagan. Hech nima yo'q, benzinda. Talonlari ham yaxshi. Foydalanishda aka bu? Pulti ham bor. Pulti ham bor. Pulti ham bor deyapsizmi? Pultda yurar ekan. Nechi nomeringiz aka? 587 98. 90 80. Nech pul deyapsiz aka? 3300. Nech pul qilishdi aka? Kimga qildi? Kimga? Generalni ham qilib beraverasiz, a? Generalni ham qilib beraverasiz. Matizga qiziqqanlar bo'lsa.